Barchaga salom. Bugun sizlar bilan noodatiy milliy obraz yaratamiz. Oldindan shunaqa oq kolgotka kiyib olib, ustidan faqat bitta oyog'imizga naqshli oq kolgotka kiyib olamiz. Keyin Yangiboddan 5000 so'mga olgan подъюбник imni kiyib kaltalashtirib olamiz. Tepa qismimizga esa shunaqa прозрачная кофточка va korset. Смотрите, как красиво! Parashyut yubkamizga ham navbat keldi. Voy, zo'rg'a kiyib, lekin yoqmasa bo'ladimi? Shunga 19-asr ko'ylaklardan ilhomlanib, shunaqa ikkita драпировка qilishga qaror qildim. Sizlarga life hack. Bir tarafiga qilsak ham yaxshi chiqar ekan, lekin tarafiga qilsak bizani tematikaga yaqinroq. Mana bu qora setkani esa Volan-de-Mortga o'xshatdim. Volan-de-Mortimizni ikki qatlab yubkamizni tagini to'ldirish uchun ishlatamiz. Va mana eng sevgan jarayonimizga keldik, o'rtoqlar. Atlas uzun matomizni olib olamiz, yeng yaratamiz va многослойность qilgan holda shunaqa orqadan yubka tushirib qo'yamiz. Bo'yinga обязательно жемчуг, еле как оденем, nafas olmasdan bu etiklarni. Oxirgi detal qora гипюровый рукав va O'zbekistonni покорять qilishga tayyorman.